Yangiliklarda mana buni kimdir ko'rganmi? Obuna va layk bosinglar. Bu yerda xavfli kimdir buni ko'rgan bo'lishi mumkin. Buni nomi labirint. Bunga o'limdek teng labirintdir. Bir ikkitalar ana shu videoni chiqarishgan, lekin tirik qolmaganlar bo'lgan. Mana buni kimdir ko'rgan, mana bunaqa narsalarni ko'rgan bo'lsangiz, mana bunaqa narsalarni ko'rgan bo'lsangiz, mana qaranglar. Ana shu ochiladi va yopiladi. Bugunchalik yomg'ir payt anaqa qilinadi. Biza bugun ana shu zonada o'ynaymiz. Deganim bu hozirchalik o'ynamaymiz. Mana bunaqa joylar bo'ladi, juda ko'p joylar. Mana bunaqa eshiklar kechasi yopiladi. Buni kimdir ko'rgandir-ov. Buni kimdir ko'rgan bo'lsa, like va obuna bosinglar. Mana bunaqa orolda tirilgani. Bu yoqqa o'tadi va mana bunaqa joy bo'ladi. Kimdirni esiga tushib ketdi-yu, ana shunaqa joyda. Mana shunaqa joyda kimdir o'lim bilan teng joyga kurashgan. Xullas qaranglar, labirint kattaligini. Bunaqa labirint, hozir A qaytaman. few moments later. Qaranglar, mana bu joy ochiladi. Meni oldin ochilib qo'ydimmi? Qaranglar, mana bu joy ochiladi. Hozir men yopiq edi, to'g'rimi? Cheat orqali ochganman. Kechasi tushgandan keyin bu joy yopiladi. Bu joyni kimdir eslagan bo'lsa, bu joyda kimlardir video qilgan, bilan o'ynagan. Bizni bugun men ham shu joyda o'ynamoqchiman. To'g'ri, bu joy juda g'alati va qo'rqinchli deb kimdir o'ylashi mumkin yoki o'ylamasligi mumkin. Yaxshilab o'ylab ko'rsangiz, bu joyda bir ikkitalar eslab qolishi mumkin. Qayoqqa boshlab qo'yamiz? Sizlarga bitta fantastik narsa ko'rsataman, kelinglar. Mana bu nima? Bunaqa narsani hali hech kim ko'rmagan. Chunki bu yerda ataylab odamlar qirilishgani, aynan shu payt ataylab odamlar qilishgani ko'rinib turibdi. Chunki qonlari ham bor. Bu joy juda xavfli. Ko'rib turibsizlar, bularni hammasi rostdan bo'lyapti. Lekin men bugunchalik bunaqa narsalarni odamlar tomonidan quritilgan, lekin qurilgan, lekin o'yinchilar orqali qurilgan, lekin o'yinchilar o'lib ketdi. Xullas, obuna va like bosinglar, do'stlar. Creer Online'ga obuna va like bosinglar. Creer Online bugundan boshlab shu labirint videosini chiqaraman. To'xtanglar, mana bu joy ham ochiladi. Faqat g'alati, bu joy faqat kechqurun ochilar ekan. Shunaqa joyni ham ko'rdim. Shu joy shunaqa narsalar va juda ko'p. Juda ko'p. Nimagadir shamollaganman, uzr endi bolalar. Va bizani xullas qaranglar, juda uzun video qilmoqchi emasman, qisqacharoq o'tib keta qolaman. Shuning uchun men mana bu yerdan bitta sizlarga bitta narsa ko'rsatishim kerak. Yo'q. Minecraft boshladi. G'alati, to'g'rimi? Qanday qilib? Yo'q. Bunaqa joy yo'q edi. Bu yog'im ochiladimi? Yo'q, qudratidan. Hali juda ko'p sirlari bor ekan. Qaranglar, hammasi bir xil ekan. Xullas, ko'rib namoyish etiladi. Demoqchi edim, mana nimadir. Ya, ikkinchi bu yerda parkur ham bo'ladi. Va mana bu 5 raqamlisi. G'alati, men o'zim qo'rqa boshlayapman. Bolalar, lekin obuna like bosinglar. Короче, bok obuna like bosinglar, qiziqib ketyapman bu zonada o'ynashda, lekin bir ikki marta. Chinisini aytaman, xullas, короче. Chinisi biz zonada bir marta o'ynaganman, qo'shib ham kimdirlar bilan o'ynaganman. Nimadir chiqib bizani o'ldirib qo'rqitgan. Hozir esa bu yerda hech nima yo'q, qo'rqitmaydi, lekin kechasi tushgandan keyin qo'rqita boshlaydi. Bu juda g'alati labirint bo'lib turib, mana bunaqa tuzoqlari ham bo'ladi. Ana shunaqa tuzoq menga qiziqib qoldim. Na, shu yerda nima borligini qiziqyapman. Yo, aytgan joyimga yetib keldik, do'stlar. Bu joy, xullas, mana bunaqa joyda oldingi videolarda mana bunaqa Chiroyliligimizni qara. Xijolat bo'lib ketaman men. Kimdir 7 raqamlilar shunisi, shunaqa videoni kimdir ko'rgan bo'lsa, like va obuna bosib qo'ysin. Mana bunaqa joy bo'ladi. Mana bunaqa joydan mana bunaqa, voy, mana bunaqa kitobcha topasizlar, g'alati joylar. Xullas, ana shu joydan men o'ynab ko'rmoqchiman. A Qaranglar. few moments Hatto bu later. tomondan to'g'ri qarab ketasizlar, do'stlar. A Qaranglar. few Bu juda moments qiziq bo'lishi later. mumkin. Hatto qo'rqinchli joylari, hamma bilgan joy, judala qo'rqinchli joy bo'lishi mumkin. Lekin do'stlar, qaranglar. Meni A few bitta moments vertolyot later. olib keladi. Mana, ko'ryapsizlarmi? Yo'l davom ettirish juda qiyinroq ketadi va biza mana bu joyga kelamiz degandek. Va bizani vertolyot kutib turadi. U vertolyotni odamlar boshqaradi. O'yinchilarni. Xullas, obuna va like bosingiz. Kirer online bu joylarni hammasini tekshirib, hamma bu yerdan chiqishga urinib ko'raman. Afsus, to'g'ri bildingiz deganday bo'ladi, lekin bunaqa chalkash-malkash yo'lda gapirish oson, bildingiz, xaritasi bor deb o'ylaysizlar. Keyin gapirish oson, qilish qiyin. Men bir marta o'ynagan paytim g'alati parazit monsterlarni yeb ketishgan. Bunga ham qo'shib ko'rsammikan? Mayli. Xullas, Kirer online'ga obuna bosing va like. Bu dunyo g'alati bo'ladi. Du du du. Бля, qo'shiq ham zo'r bo'ldi. Xayr, Kirer online'ga obuna bo'ling.